Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan milliy cholg'uchilik ansambl fanidan ustoz san'atkor, bastakor, sozanda Muhammadjon Mirzayev qalamiga mansub Ey gul asarini o'rganish ustida mashg'ulot olib boramiz. Rubob cholg'usi haqida Muhammadjon Mirzayev haqida sozandaligi jihatidan rubob sozini elga taratgan, tanitgan ustoz san'atkor o'z rubob bilan xalq hurmatiga sazovor bo'lgan marhum sozandalarimizdan quyida aytilgan Muhammadjon Mirzayev, o'g'illari Shavkat Mirzayev, Ergash Shukrullayev, Abbos Bahromov, Nusrat Inoqovlar siymosini dilda saqlash, ular ijro etgan kuylardan bahramand bo'lib turish shu sinfda tahsil olayotgan har bir bo'lg'usi rubobchining eng asosiy burchi hisoblanadi. Milliy musiqa madaniyatimiz tarixida o'zining yorqin san'ati, mukammal ijrochilik mahorati bilan mashhur bo'lgan hamda milliy musiqa merosimiz an'analarini yoshlarga yetkazishda san'atkor yoshlarimiz qalbiga chuqur o'rin olgan ustoz san'atkorlar, sozanda va bastakorlarimizning boy musiqiy merosining bizgacha yetib kelishida xizmat ko'rsatgan Muhammadjon Mirzayevning xizmatlari juda kattadir. Qashqar rubobi o'zbek xalq cholg'u sozlari ichida alohida o'rin tutadi. Bu cholg'u asbobi o'zining jarangdorligi, tiniq ovozi bilan inson qalbiga yaqinligi, o'rganish uchun yoki chalish jihatidan birmuncha qulaylikka ega ekanligi bilan xalqimizning sevimli sozlaridan biriga aylanib qolgan. Qashqar rubobi qayta ta'mirlanib, dastalar soni ko'paytirilib, ijro etish texnikasi yengillashtirildi. Natijada turli xarakter va qiyinchilikdagi musiqa asarlarini chalish imkoniyati yaratildi. Ma'lumki, musiqa maktablarida qashqar rubobini ushlashdan tortib, chap va o'ng qo'l holatlari, harakatlari, tovush chiqarish, sozlanish, barmoqlar joylashuvi kabi ijro uchun usibiy ko'rsatmalar beriladi. Shu bilan birgalikda ijrochilikni o'sish uchun nota yozuvi orqali ko'plab mashqlar, sodda va ravon usulli 2-4, 3-4, 4-4 o'lchovdagi turli xarakterdagi texnik mashqlarni tavsiya etilishi bizga darsliklardan ma'lum. O'zbek xalq cholg'ulardan rubob haqida gapiradigan bo'lsak, dastlab biz rubob cholg'usini ushlash, unda ushlaganda o'ng qo'l holati qayt holatda, chap qo'l holati qayt tartibda bo'lishiga e'tibor qaratishimiz kerak. Rubob sozi albatta ikki xil holatda chalinadi. Demak, rubob sozini o'tirgan holatda yoki tik turgan holatda chalish mumkin. Albatta, biz o'sha qashqar rubobining ushlash holatida o'ng qo'l holati va chap qo'l holati qaysi tartibda turishi, midatirni qaysi holatda ushlashi, oyoqlar holati, gavdani to'g'ri tutish holati hamma jihatlariga albatta biz e'tibor berishimiz kerak. Shu jihatdan qashqar rubobida tovush chiqarishda biz turli xil shtrixlardan foydalanamiz, ya'ni bezaklardan ham foydalanamiz. Bu shtrixlar deganimiz, ya'ni zarblar, tovushni chiqarishda qaysi zarbdan qay holatda foydalanishimiz bizni rubob cholg'usida ijro texnikamizni shakllantiradi. Bu zarblar demak, yakka zarb, teskari zarb, zarbi parron, res, tremolo, shunga o'xshash turli xil zarblardan foydalanish bizni rubob cholg'usida ijromizni shakllantirishimizda, texnik imkoniyatlarimizni joy-joyiga qo'yishda, qolaversa chap qo'l holatlarida barmoqlarni rubob dastasida qay holatda yurishida
özünü örneğe ige. Hazır biz sizler bilen Ey Gül asarını Sibelius variantta yazılgan variantını eşitik görmemiz. Albatta bunda biz Sibelius variantta eşitikimizde albatta bizde nota okuş malakamız. Demek eşitiş kabiliyatımız, ritmik cihazlarga itibar verişimiz albatta şekillenadi. Merhamet kılıp hazır biz anşi Sibelius variantta yazılgan namunasını dinlap görmemiz. Endi biz Qashqar rubobida Ey Gül asarını icra etişte özüge xos bezaklardan foydalangan holda o'sha nota yozuvida keltirilgan asarning o'lchovi qanaqa, demak tempo qanaqa, qaysi tezlikda icra etiladi, shu jihatlariga ham albatta biz e'tibor berishimizga to'g'ri keladi. Marhamat. Hozir Ey Gül asarını rubob chalg'isida icra etib ko'rsataman. Thank you.
Demek biz hazır bu küyde baştan ahır geçe tingladık. Albatta küyde icra etilişide demek biz küyde yani yad alış noktayı nazardan aytadigan bo'lsak, biz küyde o'rganishda o'sha fraza ma fraza, band ma band, birinchi bitta cümleni o'rganib, yaxshi nota o'qish malakasi asosida boyagi biz bu holatda sibilistni ham tingladik. O'sha tinglaganimizdan notalar holatda qaysi joyda qanday shtrixdan foydalanishimiz kerak yoyinki qaysi joyda qaysi bezak nolani bersak bo'ladi shu jihatlarni ham hisob-kitob qilgan holda demak o'sha jumlama jumla o'rganib navbatdagi jumlaga o'tishda ham demak o'sha joyda asarning ichida repriza belgisi ya'ni qaytarish belgisi bo'lsa ularga e'tibor berib yaxshi og'ir tempda chiroyli o'rgan bo'lganimizdan ketin demak uning badiiy ijrosi ustida albatta ishlashimiz kerak bo'ladi. Bu badiiy ijroni shakllantiradigan narsa boyagi quyida yuqorida aytib o'tganimizdek demak o'sha dinamik belgilardan demak o'sha shtrixlardan o'z o'rida foydalanish biz asarni badiiy ijro etar ekanmiz tinglovchida albatta o'ziga xos bir yaxshi fikr demak asarni ijrosi ularda yaxshi tafakkur yoki yaxshi hislat qoldiradi degan umiddamiz. Shu bilan darsimizni yakunlasak bo'ladi. Albatta biz rubob ijrochiligini o'rganimizda qancha ko'p texnik ijro mashqlaridan gammalardan foydalansak shuncha biz uning ijro mahoratini shakllantirishda badiiy ijrosiga erishishda albatta ko'zlangan natijamizga erishamiz. Xayr, salomat bo'ling.